1991 yılda Rossiya ve Özbekistan tarihinde sodir bo'lgan global ijtimoiy siyosiy o'zgarishlar sobiq SSR aholisining migratsiyaviy holatlariga ta'sir qilmay qolmadi. O'tgan 30 yil davomida O'zbekiston Rossiya uchun millionlab ishchi kuchi yetkazib beruvchi mamlakatga aylandi. Bu jarayon qanday shakllandi? 1991 yil Davlat statistika qo'mitasi tomonidan Rossiyada jami 926 mingga yaqin mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari fuqarolari borligi, ularning taxminan 200 mingi o'zbekistonliklar ekanligi qayd etildi. Rossiyadagi qo'shni davlatlar fuqarolarining katta qismi Tojikiston, Ozarbayjon, Gruziya va Qozog'iston fuqarolari edi. 1992 yil 14-iyunda Federal migratsiya xizmati tashkil qilindi. 1993 yil 600 mingga yaqin mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari fuqarolari bo'lgan. Ko'p sonlik jihatidan o'zbekistonliklar ancha ortda. Tojikiston, Gruziya va Qozog'istonliklardan keyingi o'rinda edi. 1994 yildan boshlab Rossiyaning xalqaro mehnat bozoriga keskin va faol kirishi kuzatildi. Rossiya fuqarolari ishlash uchun chet elga keta boshlashdi. Bu yerga esa mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlaridan mehnat muhojirlari oqib kela boshladi. Shu tariqa 1994 yilda Rossiyada 2 million 300 ming chet el fuqarosi qayd etildi. Bu raqam 1995 yildan 99 yilga qadar 1,5-2 million atrofida aylandi. 2000 yilda Federal migratsiya xizmati Rossiyaga kelgan mehnat muhojirlari uchun ishga ruxsatnoma, razreshenie na robotuni joriy qildi. Buning barobarida noqonuniy migratsiya muammolari ham boshlandi. 1994 yildan 2004 yilgacha, ya'ni 10 yil ichida Rossiyada mehnat migrantlari soni jami 2 milliondan 5 millionga chiqdi. Chegara nazorati xizmati bu raqamning 3-4 barobar ko'pligini ta'kidladi. Rossiya banklari mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga ketayotgan pul o'tkazmalarining katta hajmiga asoslanib, chegara xizmati ma'lumotini tasdiqladi. 2003 yil 12 noyabrda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi tashkil etildi. Bu vaqtga kelib Rossiyada jami migrantlar soni 8 millionga chiqdi. O'zbekistonliklar soni esa rasman 1 millionga yaqin, norasmiy raqamlarga ko'ra 3 millionga yaqinlashgandi. Federal migratsiya xizmati 14 yillik faoliyati davomida nalegal migratsiyani batamom tugata olmadi. Rossiyaga ishlashga kelayotgan migrantlarning katta qismi til bilmaslik va boshqa sabablarga ko'ra ishga ruxsatnoma olish vositachi tashkilotlar yoki o'rtakashlar orqali 4-5 barobar qimmatga aylanardi. Shu bois qalbaki hujjatlar biznesi gurilladi. 2010 yil 1-iyulda patent tizimi joriy qilindi. 2011 yilda Rossiyada O'zbekistonliklarning rasmiy soni 2 barobarga oshib 2 millionga yetdi. 2012 yilda migratsiya oqimi yanada ortdi. Rasmiy O'zbekiston esa vatanidagi ishsizlik va pulsizlikdan Rossiyaga ishga otlanayotgan minglab o'zbekistonliklarni go'yoki ko'rmasdi. 2013 yilda O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Rossiyadagi o'zbekistonlik muhojirlarni ilk bor tilga oldi. Dangasalarimni kimni hisoblayman? Moskvani borib, ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. O'tdi, nima yo'q. Odam jirkanadi. Key o'zbek millatidan shunaqa borib, o'ziga bir-biridan non topish uchun shunaqa borish kerak ekan. O'zbekistonning o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. Bu bilan O'zbekistondan Rossiyaga ishlashga kelish kamaymadi, aksincha 3 barobarga oshdi. Patent tizimining Rossiya byudjetiga manfaatli ekanligini ko'rgan Rossiya hukumati 2014 yildan boshlab patent uchun qo'shimcha talablarni joriy etdi. Mehnat muhojirlari 300 dollarga yaqin pul sarflab bu hujjatlarni rasmiylashtirishga majbur bo'lishdi. Bundan tashqari har oylik patent solig'i to'lovi ham bor. Rossiya Ichki ishlar vazirligining 2015 yilgi ma'lumotiga ko'ra Rossiyadagi jami migrantlar soni 10 milliondan oshgan. O'zbekistonliklar soni esa 2,5 millionga yaqinlashgan. 2016 yilda Federal migratsiya xizmati funksiyasi yana Ichki ishlar vazirligi tarkibiga qaytarildi. 2017 yilda O'zbekistonda mehnat migratsiyasi tan olindi. Bu muammoga e'tibor qaratila boshlandi. O'zbekistonning o'zi fuqarolarini xorijga ishlashga yuborishni yo'lga qo'ydi. Ya'ni O'zbekistonliklar migratsiya agentligi orqali mehnat muhojirligiga rasman yuborila boshlandi. 2018 yilda O'zbekiston Rossiyadagi mehnat muhojirlari soni bo'yicha yetakchi bo'ldi. Rossiya Migrantlar Federatsiyasi mamlakatda 5 millionga yaqin o'zbekistonliklar borligini e'lon qildi.
Migrantlar soni ko'payishi bilan muammolar ham ko'rina boshladi. Migrantlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalar, o'limlar soni ortdi. Noqonuniy migrantlarga qarshi politsiya reydlari avj oldi. Spetsprioyomniklar migrantlar bilan to'ldi. Hatto migratsiya agentligi orqali yuborilgan migrantlar ham og'ir ahvolga tushib qolayotganliklari ko'rina boshladi. Shularga qaramay nochor xalq oila boqish uchun Rossiyaga otlanaverdi. 2019-yil 6 oyining o'zida 1 millionga yaqin o'zbekistonlik Rossiyaga kirib kelgan. 2020-yilda pandemiya ortidan migrantlarning ko'pchiligi ishsiz qolib, vatanlariga qayta boshlashdi. Rossiyada jami 6,5 millionga yaqin migrant qoldi. Ularning kamida 1 milliondan ziyodi o'zbekistonliklardir. Muhojirlar soni kamaydi, ammo muammolari kamaymadi. 2021-yilda ham ularning aksariyati hamon haqsiz, huquqsiz, himoyasiz holda kuniga 12-14 soatlab eng og'ir sharoitlarda mehnat qilishmoqda. Va ko'ngillarida o'z vatanida, oilasi bag'rida yashash orzu umidi hali so'nmagan.